Bugun sizlar bilan juda ham mazali quymoli salat tayyorlaymiz. Ikkita tuxumni ustiga tuz, kraxmal, shuningdek smetana solib, bir xil holga kelgungacha aralashtirib olamiz. Bu quymog'imiz bo'ladi. Demak, buni qizib turgan ozgina yog' solingan skоворodkada 3 ga bo'lib tayyorlab olamiz. 3 ta quymoq chiqadi shunda. Uchalasini pishirib bo'lganimizdan keyin o'rab olib, to'g'raymiz. Va idishga solamiz. Endi somoncha shaklda bodringni, shuningdek kolbasani to'g'rab, uni ham idishga solamiz. Endi ta'bga ko'ra tuz solamiz, garoh qo'shib, mayonez solib, hammasi bir xil holga kelgungacha aralashtirib olamiz. Va ko'rib turganinglardek salat tayyor. Hammaga yoqimli ishtaha.